ikkalamiz o'tirib suhbatlashsak bo'ladigan gaplar bor-ku, bu xalqqa olib chiqish shart emas. Dodamni ko'pchilik taniydi. Yoshligida kim bo'lishni orzu qilganlarini hozir bilib olamiz. Doda, yoshligingizda kim bo'lishni orzu qilgansiz? Maktabda bitirayotgan paytimizda voyenkomat orqali hamma qog'ozlarni tayyorladim. Voronejlik lyotniy uchilishga ketmoqchi bo'ldim, uchuvchilikka. Bitta ko'zimda ozgina katta astigmatika bor edi. Bo'laveradi dedi. Hech bo'lmasa bort injener bo'lasan dedi. Ucharkanman u. Endi bizning davrimizda ota-onaga quloq solinadi. Adam o'zlari voyenniy sohada ishlaganlar, harbiy sohada ishlaganlar-da. Mana qog'ozlarni tayyorladim. Bitishi bilan ketaman. Voyenkomat o'z jo'natadi desam. Endi chamadonni o'tishda o'tirib, haqqa yuborsa sovet vaqti-yu. Yechib ketaverasan. Katta o'g'ilman men uyda. Hammasini yirtib tashladilar. Alloh rahmat qilsin. Balki yaxshi ham bo'lgandir. Uchuvchi bo'lmasak ham injener bo'ldik. Xudoga shukr, mana ishladim. 10 yil bo'ldi pensiyaga ham chiqqanimga. Hayotimdan hech xafachilik joyim yo'q. Hozir mana 3 qizim, 6 ta navaram bor. Allohga shukr. Hamma nasibani shu yerdan topdim, o'zimizning yurtdan. Qilolmagan ishingiz bo'lganmi? Endi uni qo'yaverib olam. Yoshligi tuzuq. O'tgan ish o'tib ketdi. Institutda yurganmiz, o'qigan paytlarimizda tanishlar bo'lgan, yo'qotganlarim bo'lgan, topganlarim bo'lgan. Endi uni o'tirib, ikkalamiz o'tirib suhbatlashsak bo'ladigan gaplar bor-ku, bu xalqqa olib chiqish shart emas. Yoshlik ikki og'iz maslahat. Orzuliga orzu bo'lib qolmasligi uchun nima qilishlik kerak? Orzu bo'lib qolmasligi uchun avvalo boriga shukr qilishni bilish kerak. Hamda yo'g'ini Allohdan so'ragin ham nima deydi? Ota-onangga quloq solsang, hech qachon ota-ona yomonlikka boshlamaydi. Hamda intil, kurash shunga. Ana shunda yetasan maqsadingga. Men ham o'z kuchim bilan hamma narsaga o'zim erishdim. Uy-joy qildim, 40 yildan beri mashinam bor, mana 3 ta qiz uzatdim. Allohga beadad shukr. Hammasi shu to'xtamasdim-da. Haligacha to'xtamayman. 70 ga kirdim men. Ishdan to'xtamayman. Siz yoshligingizda kim bo'lishni orzu qilgansiz? Kommentariyada yozib qoldiringlar. Obuna bo'lishni unutmanglar.